Aka-uka urushishi mumkin, ammo dushmanlashmaydi. Talashishi mumkin, biroq begonalashmaydi. Akaga bir tikan kirsa, ukaning yuragi og'riydi. Ukaning ko'zidan yosh oqsa, aka faryod qiladi. Akani nohaq azoblasalar, uka aslo tinch o'tira olmaydi. Uka och bo'lsa, aka to'q yura olmaydi. Aka xato qilsa, uka joni kuyganidan tanbeh beradi. Uka zafar qozonsa, akaning faxri osmonga yetadi. Mo'minlar ana shunday bo'lishlari kerak. Bu Allohning amri. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning vasiyatlari.